Hurmatli O'zbekiston fuqarolari, 29 avgust 2019 yildan keyin Turkiya Jumhuriyatiga O'zbekiston fuqarolari qat'iyan kirishi man etiladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ushbu videoda bugun 1-sentyabr joylayapman. O'shaning uchun hammamizni, barcha vatandoshlarimizni mustaqilligimizni 28 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman va bugun hech bo'lmasa bugun bir savob yaxshi ish qilishni sizlarga tavsiya qilasim. Ya'ni qanday? Ushbu videoga bir dona like bosib, bir vatandoshimizni qo'llab-quvvatlashingizlarni sizlardan juda ham xohlasam, ya'ni ushbu videoga. Agar like bosgan bo'lsangiz, kattakon rahmat va biz videoda boshlaymiz. Marhamat. To'g'risini aytaman. Bu arada aytib o'tishim kerak, men Instagram tarmog'i orqali menga bog'lanishingiz mumkin. Ya'ni demoqchi bo'lganim, Instagramim bor va Instagramdan har xil SMS'lar keladi. Har xil videolar chiqyapti, har xil xabarlar o'sha blogerlar tomonidan chiqyapti va bilasizlar, biz xalqimiz sirozi menga tashlaydi, ko'rmaydi videoda oxirgacha menga shunday nomini tashlaman, qaray nima bo'lyapti ekan deydi. Kechadan beri bir xil mavzudagi SMS'lar ko'payib ketdi. SMS'dan nima ekan? Endi O'zbekiston fuqarolari Turkiyaga kirmaydimi yoki kirgizmaydimi? Siz yaqinda keldingiz, shunaqa xabarlar bormi dedi. Bu xabarni qayerdan oldinglar desam, manaqa bitta bloger video chiqarib shunaqa dedi. Tashlaychi desam, xullas video jo'natishdi. Haqiqatdan nomini ham ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston fuqarolari endi Turkiyaga kirmaydi, balobatda shunaqalar yozib qo'ygan. Erinmasdan videoni ichiga kirdim. Videoni ichida ikkita haligi xabar uzdagi, keyin yana qanaqadir bitta qanaqadir o'sha xabarga o'xshagan narsani ilovasini ko'rsatyapti-da, manaqa deyapti. Hozir aytaman. U xabarlarda umuman boshqa gap. Turkiyaga boradigan o'zbek vatandoshlari manaqa narsalarni bilsin degan xabar so'zi umuman boshqa narsa. Lekin mana videoga umuman to'g'ri kelgan. Videoda ko'rsangiz, adashmasam 10 minutmi, qancha minut bilmadim, oxirgacha ko'ra olmadim siz qilib ketganini. Umuman boshqa yerda. Mustaqillik haqida gapiramiz. Tog'lar, bog'lar, gullar, nima deydi, sharsharalar, shunaqa demoqchi bo'lganim umuman video nomi boshqa, gapirayotgan gapi boshqa, umuman mavzu umuman boshqa. Demoqchi bo'lganim, insonlarni prosta provokatsiya qildimi maqsad? Maqsad prosta prosmotr yig'ib, obuna yig'ishmi bilmayman. Ushbu blogerni to'g'risini aytsam, tanimayman desam yolg'on bo'lmasa, oldin Turkiyada yurgan blogerlarda, esingizda bo'lsa, Turkiyada dollarlarni ko'rsatib yurgan bola edi, O'zbekistonga borib, bir-ikkita video qildi va videolari unchalik ko'rilmagandan keyin aynan shunaqa yolg'on xabarlar berishga o'tib oldi. Avvalambor ming bor uzr, ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, lekin prosmotr yig'aman deb yoki bu narsa qilaman deb bunaqa jinni ketdi nom bilan video qo'ymang. Sababi bitta siz uchun emas, bizga ham bu narsaning ta'siri bo'lyapti. Agar malol kelmasa, maylimi? Kattakon rahmat deyman. Xo'p, endi o'zbek vatandoshlariga hozir sharoit qanday? Bilasizlar, hozir O'zbekistondan Turkiyaga kelayotganlarga shokolad emas, oldingidek zo'r emas. Shuni ham aytib o'tib ketaman hozir, sababi o'zim yaqinda keldim va sizlarga hozir aeroportda bo'layotgan voqeani aytib bermoqchiman. Oldin bilasizlar, Atatürk aeroportiga kelasizlarmi, Sabihaga kelasizlarmi, Antaliyaga kelasizlarmi, xullas registratsiya bo'ladi, Lilonga o'xshab registratsiyadan pechat bosib o'tganinglardan keyin sumkalar chiqadi, bagaj o'sha sumkalarni olasizlar, primoch ketasizlar. Hozir qanday? To'g'ri, oldin ham, hozir ham nimaga kelding, registratsiyada pechat bosadigan paytda nimaga kelding, nima ishing bor, nima qilmoqchisan, maqsading nima deydi, u oldin ham degan. To'g'risini ayta olasiz, mashtaqa ishlagani keldim yoki o'qigani keldim deysiz, siz hech qachon qaytarib olmaydi. Agar sizni, eslatib o'tib ketaman, deportingiz jazoingizni to'lab ertaroq kelayotgan bo'lsangiz, 3 oy yurmasdan O'zbekistonda ertaroq kelayotgan bo'lsangiz, aytasizki, men agar sizdan so'raydigan bo'lsa, sen deporting bor ekanmi yoki deportga pul to'lab jazo 3 oylik zapreting bor ekan deydigan bo'lsa, agar demaydi, lekin aytasizki, men shartli kirish qilyapman, shartli kirish bilan dokument qilaman, o'sha yerda o'tirimizdan, chalishimizdan qilib ishlamoqchiman deysiz. Ha bo'pti deb turib, ular kirgizib yuboradi xullas. Xullas kirdinglar ham deylik. Kirganinglardan keyin bilan aytganimdek, haligi chiqib ketasizlar, sumkalarni olyapsizlar, sumkalarni olganlardan keyin, mana o'zimda bo'lgan voqeani aytib beryapman. Chiqib ketyapman-da,
yana o'sha chiqib ketishda oldiga bitta qanaqadir yana polislar qo'yib qo'yibdi. Yana alohida bir anaqa radar qo'yib, nima deydi? Rentgen qo'yib qo'ygan bagaj uchun oldin bunaqa narsa yo'q edi. Bu aeroportga planlashtirilmagan holatda qo'yilgani bilinib turibdi. Ya'ni aeroportga prosta shunday qo'yib, yonboshlardan chichanaqa lentada tortib qo'ygan. Xullas o'sha yerda chiqib ketishda oldida bitta polis turibdi, ya'ni militsiya xodimi turibdi, davlat xodimi chiqib ketayotganda meni oldimda bir inson chiqib ketayotgandi, turk. Qaytdan kelyapsan deyodi, Fransiyadanmi, shunaqa deyodi, marhamat dedi, chiqib ketaver dedi, odam chiqib ketdi. Menga keldi va meni orqamda o'zbeklar edi, mendan keyin o'zbeklar, rosa ham ko'p edi, mendan oldin ham bor edi, ya'ni men prosta ko'rmagan ekanman. Sen qaydan kelyapsan deyodi, O'zbekistondan desa, mana qaysi o'tasan dedi. Haligi bilsanglar, xuddi O'zbekiston sistemasi bo'lib qolgan. O'zbekistonda masalan, tovarchilarni masalan boshqa yo'lga ketkizganda qizil yo'lakchadan o'tadi, biz ko'k yo'lakchadan o'tamiz. O'shaning uchun, ya'ni xuddi shunaqa sistema qilib qo'yishgan. Bu tarafdan o'tasan dedi, bu tarafga o'tsam haqiqatdan o'chirib, bagajlar, hovullar, hamma o'zbeklar o'sha yerda turibdi va bagajimizni olib haligi katta regiondan o'tkazyapmiz, o'sha yerdan o'tkazdiryapti. Qo'ydim, men olib o'tib ketdim, lekin juda ko'p vatandoshlarimizni haligi rengendan o'tgan va rengendagi osha nima deydi, tamojniyda xullas noqonuniy narsalar olib o'tgan. Qanaqa? Kimdir 10 blok sigara olgan, sigaret olgan, uni sigaretini olayotgan edi. Kimdir juda ham ko'p telefon olgan, ming sotgani 5-6 ming telefon olgan, yangi korobkada mumkin emas bilasizlar. Adashmasam 2 tami shunaqa olib o'tish huquqiga egasiz. Yana kimdir bir 10 tacha aroq olgan. Xullas shunaqa haligi bitta narsani juda ham ko'p olgani uchun tamojina to'xtatib, kalatib shunaqa titayotganlarni juda ham ko'p o'zim o'sha yerda isboti bo'ldi. Ya'ni hozir O'zbekiston fuqarolariga aynan shu narsani xabarlarda aytgan bo'lishi mumkin. Ya'ni ogoh bo'ling, mana qanaqa narsalar olib o'tmang, holda tekshirmas chiqitlar soz tekshiryapti deyishi mumkin. Lekin mana bitta bloga chiqib olib turib, endi O'zbekiston fuqarolari kirmay deb bo'lgan. Gapni umuman boshqa narsa aytganimdek, sizga nom umuman boshqa, o'zim umuman hali videoda 10 minut ham ko'rmaysiz-da. Videoda 3 minut ham ko'ra olmaysiz. Umuman boshqa yerda yuribdi. Uzr so'rayman avvalan bor bolada, haligi nafsoniyatiga yoki shaxsiyatiga tegan bo'lsam, lekin shunga loyiq ish qildi. Xo'p, endi aeroportdan chiqqandan keyin nima qilish kerak deganlar ham juda ham ko'p bo'lyapti. Aeroportdan chiqishingizga o'zi aeroport chiqishi past qismidan chiqasizlar. Tepadan kirish bo'lsa, pastdan chiqib olasizlar ekan. Sababi o'sha chiqqaningizdan keyin tepada katta nima deydi, mostam, mashinalar yuribdi. Lekin siz qiladigan ishingiz nima? Siz o'sha pastdan chiqib turib, liftlar bor, yana ham pastga tushasiz. Ya'ni ikkinchi minus 2 ga tushasiz. Minus 2 da Istanbulda xohlagan yeringizga avtobuslar bor. Otogardan tortib, Yashilchamga, bilmayman, xullas Istanbulda yaxshi tushunmayman. Xullas avtobus efendime söyleyeyim, duraklari bor, nima deydi? Ostanovkalari bor. O'sha ostanovkalardan xohlaganingizga ketadiganingizga turib olasiz, ya'ni. Shunaqa yo'l bilan ketishingiz mumkin va biz aeroportdan o'sha manzilga borish narxi 16 lira. Agar o'zingizda o'sha kart bo'lsa yoki banka kartingiz bo'lsa ham bo'lar ekan, farqi yo'q. 16 liraga yetib olasiz. Boshqa agar to'g'ridan chiqib ketadigan bo'lsangiz, avtobuslar yo'q va juda ham ko'p haligi nima deydi, taksilar juda ham qimmat, uni aytib qo'yay. Xullas shu, ya'ni hali xavotir oladigan hech narsa yo'q. Men o'zim yaqinda keldim, yana tanishim keldi yaqinda, hech qanday muammolar yo'q. Bemalol rohat keta olasizlar. Hech kim hech narsa qilmayapti, ya'ni bemalol rohat kira olasizlar. Hech kim hech narsa demayapti, hech narsa deyishga ham haqqi yo'q. Hech qanday muammo yo'q. Har xil jinniketdi blogerlarga, har xil jinniketdi video qilayotganlarga ishonmayman. Video qilayotganlar o'zlari O'zbekistonda turib olib, turkiyani gapiryapti, hali yerga bitta turib qaydan biladi u? U O'zbekistonda yurgan odam. Men yana yaqinda keldim. Kelganimga hali bir hafta bo'lmadi, o'shaning uchun bemalol kelishinglar mumkin, keladiganlar yoki ketadiganlar bemalol ketishinglar mumkin. Jazo pullari ham aytib eslatib o'tib ketaman, hozir unaqa o'chiritlar yo'q, yaxshi qilib qo'ydi, hamma joyida, bemalol borib to'lab o'tib keta olasizlar, muammo yo'q. Xullas agar qanaqadir yana savollar bo'lsa kommentariya qismiga qoldiringlar, o'sha bolaga nisbatan yoki menga nisbatan farqi yo'q, yana qanaqadir shaxsiy gaplar bo'lsa har doimgidek Instagram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Sizlar bilan men, ha o'sha siz yomon ko'rib yaxshi ko'rgan Maksim Adiyev keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling, bye bye.